Ochayotganlaring esingdami ko'chada taksichilar bilan? Esimda. O'zgartirish vaqti keldi. Odamlar gapiraveradi, oshna. Uyingda mushti bor, onang bilan otang kutyapti. Nasib San ularga qilsin. Mashina eng yaxshilari loyiq, jigar. Nasib qilsin, inshaalloh. Biz ham boshdan o'tgan o'zimiz bilamiz. Kulib yurganimiz bilan kulgini orqasida juda ko'p gap bor. Xudo xohlasa, ertaga shunchaki yut, bo'ldi. Shunchaki yut, qolgan nima qilsang qil. Nima qilsang qil. Siyosatga aralashma, qolgan hammasi ichkarida o'tkazmaylik. Yengamiz, inshaalloh. Ertan Xudo xohlasa, yengishdan inshaalloh. kelganman. Mana shu g'alaba uchun kelganman men bu yerga. Ancha Moskvadan kelyapman, g'alaba uchun kelganman. Chunki hali O'zbekistonga ham o'tganim yo'q, inshaalloh g'alaba bilan o'tamiz. Xudo xohlasa. Do'stlar, bu ko'p narsani uyalib aytolmaydida, menga yig'lab turib aytgan gaplari borda. Rossiyada borganda тапочка bilan borgan, ro'zg'orimni bir rivojlantiray deb. Men bu yoqda Toshkentda bir ishlarim yurishmay yurganda, bu Rossiyada yurgan. Rossiyada qiyinchiliklar orzularim bir chetga surgan vaqti, ana endi orzularini ushaltirib, ham vatanga, ham oilaga foyda tekkizish uchun harakat qilyapti. Sizlar duo qilib поддержка beringlar. Bizadan bir yomongarchilik chiqmaydi. Ko'pchilik bizani yomon ko'radida, bu ikkalasi jinni qiliqlar qiladi. Biza bor imkoniyatdan foydalanib, hech kimga zararimiz tegmasdan harakat qilyapmiz. Bizani aybimiz shumi? Bilmadim, bu ayb hisoblanadimi? Bu ayb hisoblanadi. Bizani eng yaxshi boshidan biza o'tkazgan voqealarni o'tkazgan insonlar bizani hurmat qiladi. Uni ichida milliard dollari bor insonlar ham bor. O'zlaringiz jonlaringiz sog' bo'lsin. Xudo xohlasa, ertaga bu ham yutadi, isbotlab qo'yadi, Xudo xohlasa. Nasib bo'lsa, ehtiyot qilingizlar, kuzatib tursa davom etingizlar. Xudo xohlasa.